Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 40 yildan buyon saraton, rak kasalligiga yo'liqqan bemorlarni davolayman. Bu vaqt mobaynida turli hodisalarga duch keldim. Shularning ichidan 1976-yili sodir bo'lgan bir voqeani so'zlab bermoqchiman, deb hikoyasini boshladi bir shifokor. Bosh shifokor lavozimida ishlagan paytimda Sarob ismli yosh bemorim bo'lib, ko'krak saratoniga chalingan edi. Uni shaxsan o'zim davolar edim. Allohning izni bilan qisqa muddat ichida uning ahvoli yaxshilana boshladi. Faqat u kamida 5 yilgacha o'zini qattiq parvarishda saqlashi kerak edi. 4 yil o'tib, Sarob Izmirga borib kelishni istadi. Qish oyi bo'lgani uchun samolyotda ketish sharti bilan ruxsat berdim. Afsuski, u samolyotga chipta ola olmay avtobusda yo'lga chiqibdi. Buning ustiga avtohalokat tufayli 6 soat sovuqda qolib ketibdi. Kasallik tezda uning suyak va o'pkalariga tarqab ketdi. U metastaza, kasallikning boshqa a'zolarga yoyilishi sababli umuman yura olmas, o'pkasiga doimiy kislorod jihozlari qo'llanar, shuning uchun gapirish ham oson emas edi. Bir safar uyiga borganimda, "Doktor, men sizdan juda xafaman," dedi u. "Nima uchun?" deb so'radim. "Siz dindor odam ekansiz. Nega menga ham Allohni, o'limni, oxiratni tushuntirmadingiz?" Uning diniy ilmi oz edi. Buni bilar edim. Shuning uchun uning bu savolidan biroz shoshilib qoldim. Sarobning ko'nglini olishga, xafa qilmaslikka harakat qilib, "Doktorlarga bog'lanish oson. Pulini berasan u, istagan muolajangni olaverasan. Ammo iymon muolajasini chin dildan istashing kerak," dedim. U istayman degan ma'noda bosh irg'adi. Shundan so'ng umidsiz tabiiy muolajaning yoniga shifobaxsh iymon muolajasi qo'shildi. U men o'rgatayotgan iymon haqiqatlarini butun vujudi bilan tinglar, ora-sira savollar so'rab turar edi. "Doktor," dedi u vafotiga bir hafta qolganida, "men o'layotganimda nima deyishim kerak? Sening holating o'zingga xos. Senga kalima-i shahodatni aytish uzunlik qiladi. U onni sezganingda Alloh, Muhammad desang kifoya," dedim. U tabassum bilan bosh silkidi. Og'riq kuchli bo'lgani uchun Sarobga davomli ravishda morfin qilar edik. Orada safarga ketib qolib, bir muddat uni ko'ra olmadim. Qaytib kelganimda onasi qo'ng'iroq qilib, "Sarob bir haftadan beri morfin qildirmayapti," dedi. Tezda uning uyiga bordim va nima uchun ukol qildirmayotganini so'radim. Sarobning javobini haligacha unuta olmayman. Eslasam titrab ketaman. "Dorining ta'siri bilan o'limga uyquda duch kelsam va Alloh, Muhammad deya olmay qolsam-chi?" dedi u. O'shanda juma kuni edi. Uning chamasi 4 kunlik umri qolgan edi. Ertasi kuni unga, "Hech qo'rqma," dedim. "Bemalol ukol olishing mumkin." Sarob bu uchrashuvimizda oxirgi savolini berdi. "Doktor, Azroil menga qay shaklda ko'rinadi?" "Qizim, Azroil alayhissalom bir farishta. Sen siqilma. U senga go'zal ko'rinishda keladi," deya taskin berdim. Seshanba kuni Sarobning og'irlashganini eshitgan zahotim uyiga yo'l oldim. Lekin afsuski, u bilan vidolashish menga nasib qilmadi. Uning oilasi butunlay parishon holatda edi. Faqat uni uzoq muddat parvarishlagan bir dindor ayol qarindoshi tik turgan edi. Meni ko'rgan zahoti yonimga kelib, uning so'nggi onlarini gapirib berdi. "Doktor, bir oz oldin bu uyda mo'jiza sodir bo'ldi. Sarob kislorod jihozini yechib otdi va o'rningdan qimirlama deyishimizga qaramasdan turib tahorat qildi. So'ng 2 rakat namoz o'qidi. Hammamiz qotib qoldik. Keyin esa kalima-i shahodat keltirdi. Va doktorga aytinglar, o'lim farishtasi u aytganidan ham go'zal ekan," dedi-yu, joni uzildi. O'lim farishtasi kelganida g'aflatda qolmaslik uchun morfin qabul qilmay, qattiq og'riqlarga ham bardosh bergan qizni Alloh yolg'iz tashlab qo'ymadi. Bu dunyoning eshigini tabassum ila yopib, u dunyoning eshigini tabassum ila ochish ne'matini ato etdi.